Qalaysiz Qodirboy, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, o'zingiz salomatmisiz? Ha, rahmat. Yorqin qilganmi, yo'qmi? Bu aniq emas. O'zingizcha bilib-bilmasdan gapiravermang. Oyi. Bundan ortiq yana qanaqa spot kerak sizga? Mana qamoqda o'tiribdi-ku. Meni bolamda nima qasdi bor edi uni? Yana spot kerakmi? Vijdonsiz. Menda buncha pul yo'ligini bilardi-ku. Hatta bolam ne cenazası kaçarlıgını yan bilmiyemem. Ya Kudayım, başımda şu narsalara var mıdı? Maaşını? Sherzod'daki kırın. Burar yengeliği var mı? Hı. Var mı? Kajitse yiyiz. Sizden bitti şikolat. Şikolat sizden aylansın. Hoş numan anıkladıyız. Пожалуйста. Вот еще. Bana. Maksulat sıfatli. Vajuda kımmat. Kanaka derecede kımmat. 1800 AQSh dollarlarida, примерно. Shunaqa qimmat ekanmi? Xo'sh, keyinchi? Mutlaqo yangi. Hali ko'p ishlatmagan. Примерно
3 hafta aldın alıngan. Evet işte. Bana bu resimler menge galatı tuyildi. Karın? Находки. Не знаю, может быть. Мен ам көрсәм боладымы? Кин. Миссия выполнена, мен кетсәм боладымы? А, башка хизмәтләр булса, бималол. А, ха, узур, мин бар. Ишке хаялым кетипте. Сез бара верин, Шәрзат ака, рәхмәт сезгә кәттәкон. Угу. Ничего, ничего. Бу беренче мәрте имас. Şikolat kamyoningizga kaldı. Yanımda. Yordamı tegdim mi? Bergen malumatlarım ne? Siz tasavvuram kılalmıyız. Kanaka derecede katta yordam bergeniz ne? Rahmat kattakon, Şerzat ake. Rad pomoç. Siz ne ki ga rahmat? Tarvın olsun Ali Polna. Uzur. Ne ki ga muş. Ali hem Uzbek tırlığını yakşı örgünme diye. Hı Alo İlham, yaxşı mısınız? Çıxdı mı buranda mı? Aha, hazır. Ayda vereyim mi yazmadım ben? Kim dediniz? Hı. Kaysa maddeler bile. Şu mu? Hop, rahmat dostum. Sar, nasıl talipin? Bileman. Yorqin Gafurovni bu işte aybi yo'qligini ham, umuman ishga aloqasi yo'qligini ham bileman. Qayerdan bilasiz? Gapiring-chi. Boshliq o'zlaridanmi kelar? Yürüyün, aldılar götüyelik. Hop ola. Kırışke ruhsat edeyim orada başlık. Ruhsat. Şaşırın içemez mi? Yok yok, kutup duramız. Hoş, ne mi gap? Xullas, asosiy gumonlanuvchi tariqasida tergov hisobxonasida ushlab turilgan Yorqin G'afurovni zudlik bilan qo'yib yuborish kerak. Aniqmi? Men jinoyatchi kimligini bilaman. Sarvinoz Stolipovna, aminmisiz? 200%. Dalillaringiz yetarlimi? Yetarlicha. Yaxshi, bo'pti. Sizga hozir sanksiya olib beraman. Keyin o'rta boshliq ruxsat bersangiz, Abduvali bilan qabristonga o'tib kelmoqchi edik. Yaxshi, ruxsat. Rahmat. Sarvinoz Solipovna, ehtiyot bo'ling. Qabristonda har xil narsalar ko'zlaringizga ko'rinib qolishi mumkin. Ajinalar chalib ketmasin, ya. Ajinalarga çaldırmaslikka harakat qilamiz. Ruxsat mı? Ruxsat. Rahmat. Abduvali, mana buni ushlab turing. Hop. Oh.
bera bering, rahmat. Kim bor? Kim bor? Ha? Assalomu alaykum, amaki. Va alaykum assalom. Sizni yana bezovta qilyapmiz. Ha, bemalol. Sizga bir savolim bor edi. Xo'sh. Haligi mana bu suratdagi shaxsni siz ilgari ham shu yerda, aniqrog'i Tobitxona atrofida ham ko'rganmidingiz? Yo'q. Bu haligi ha. O'sha. Ha, kelib turardi. Endi aytsam, ha bu ham bir bechora deb unga e'tibor bermaganman. Ana u kuni jinoyatchini qidirayotgan paytlarda ham bir ikki marta kelib ketgan. Adashmayapsizmi? Yo'q. Tushunarli. Mayli Abduvali, yuring. Tergov hibsxonasiga olib kelishgandir. Bizni tutib bo'lmas qasoskorimizni. Rahmat sizga, amaka. Arzimaydi, hech qisi yo'q. Sog' bo'ling. Rahmat. Mayli. Yaxshi bo'linglar. Allohim sizlarni o'z panohida asrasin. Ortiqcha harakat qilma. Nima sababdan? Sababini o'sha yerda tushunamiz. Men hech narsa qilganim yo'q. Bulg'oling. Qizlar, o'tib olinglar, kiyinib. Bunlar bu yoqda. Nima bo'lyapti o'zi? Sizlar bo'lsinglar, hammasi yaxshi. Bular men hech narsa qilganim yo'q. Xona idoraga borganingiz bo'lmasin. Bu sizlarga. Ay, bolam. Qani, o'chiring. Bo'ring. Ortadan. Endi nima bo'ladi? Bizning rasmlarimizchi? Nima qilamiz? Tushunmayapman. Bu yerda qanaqadir tushunmovchilik bo'lgan. Men hech narsa qilganim yo'q. Bu yerda tinchlikmi? Sizni ham olib ketaylikmi opa? Yo'q, yo'q. Bu o'tirib yo'q. Voy to'g'ri. Xo'p. Mahkamada ko'rishamiz. Tezroq haydang. Sekroq. Iltimos, ikki qadam orqaga yuring. Sizga qo'yilgan ayblovlar olib tashlandi. Yorqin G'ofurov, siz ozodsiz. O'zingga shukr. Allohim. Siz muqaddam o'g'irlik jinoyat sodir etib qamalgan ekansiz. Nega endi jinoyat uslubingizni o'zgartirdingiz? Nima qilibman o'zi? Hech gapdan xabarim yo'q deng. Nayimni meni bo'ynimga osmoqchi bo'lsangiz, uni men o'ldirganim yo'q. A, tumandan nega chiqib ketmoqchi bo'ldingiz? Keling, men sizga yordam beraman. Siz Yorqin G'ofurovni o'g'lini uni amakivachasi yordamida o'g'irlamoqchi bo'lgansiz. Naimga bir yerga borib kelamiz deb ko'ndirgansiz, lekin Rasulni ko'ndira olmagansiz. Men hech kimni o'g'irlaganim yo'q. Yaqa deb, mana oshni yemasdan qo'yib qo'y. Mana, menga oshni yemasan. Deb. Nayim, bu yoqqa kel. Mana, shu yerda o'tirasan.
yur bir joyga borib kelamiz. Borganingiz. Xo'p, Rasulni ham chaqir. Rasul! Rasul! Bu yerga yur bir joyga borib kelaman. Yo, bormayman. Yur biz bilan bor. Yo, demoqchi. Yo, oyim ruxsat bermaydilar. Bormayman. Bo'pti, o'zing bilasan. Bor, o'ynayver. Xo'p, yur nay. Uni men o'g'irlaganim yo'q. Siz uni nafaqat o'g'irlagansiz, balki o'ldirgansiz ham. Naim o'libdimi? U menga qara, o'zingni jinnilikka solma. Butun mahalla biladi-ku, sen bilmay qoldingmi? Haqiqatda eshitganim yo'q. Jinoyatchi topilmayaptimi? Muqaddam sudlanganligim uchun menda gumon surayapsizlarmi? Gumon? Siz allaqachon gumonlanuvchidan ayblanuvchiga o'tib bo'lgansiz. Hech narsani bilmayman. Kim biladi unda? Bilmayman. Menga qaray, Mahmud. Biz bilan hamkorlik qiladigan bo'lsangiz, o'zingizga yordam berasiz. Sizni aybdorligingizni isbotlaydigan hamma ashyoviy dalillar qo'limda bor. Yaxshilikchi, bir boshidan hammasini o'zingizga gapirib bering. Mar bir boshqa ilojingiz yo'q. Ha, men. Nayim. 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 Siz u yerga ketayotganingizni kimdir ko'rganmidi? Yorqiniki ko'rgandilar borayotganimizni. Yorqin? Nima sizni u yerga ketayotganingizni ko'rib, qayerga ketyapsiz deb so'ramadimi? Yo'q. Qiziq. Nega u bizdan bu ma'lumotni berkitgan ekan? Siz aytmoqchisizki, Yorqin G'afurov sizni jinoiy sherigingiz bo'lgan, shundaymi? Ha. Yorqin aka ukasi bilan chiqishmasdi. Balki alamini olgandir. Demak, Yorqin sizga bolani u yerga olib borishni aytgan. Siz olib borgansiz. Keyin u bolani o'ldirgan va aybni sizga yuklamoqchi bo'lgan, shundaymi? Ha, shunaqa. Keyin. Hamkorlik qilib aybingizni tan oladigan bo'lsangiz, jazoingiz yengillashadi. Aks holda. Men rost aytayapman. Xo'p, Naimni Yorqin o'ldirgan bo'lsa, 10 ming dollar talab qilingan xatni kim yozgan edi? 10 ming dollar? Bilmayman. Kimga yozishibdi? Agar pul talab qilingan xatdan sizni xabaringiz bo'lmasa, qabristonda nima qilib yurgandingiz? Qabristongami? Ziyoratga borgandim. Hmm.
Kimni ziyoret qilgani? Otamni? Otangizni? Ha. A otangizni qabrlari bu qishloqdagi qabristonda emas-ku? Menga qaray Mahmud. Biz Yorqin G'afurovni qo'yib yubordik. Chunki jinoyat qurolida sizni barmoq izlaringiz topildi. İçkişler nabatçısı kursant Nabiyev'i işledi. Aytiyem ben ku. Naim'ge yegulik alıp vardım. Borsam kimdir öldürüp ketken iken. Boynida elektr simi bilen, boğulgen izler bilen olup yatkendi. Murdasını kapkes aldım. Elektr simi? Ha, elektr simi. Naim'ni aynen elektr simi de boğup öldürüşkenliğini kayırdan bildingiz. Mihal cinayet kuralını aytkenim yok. Avuziz aytdiz ku. Cinayet kuralı elektr simida barmog'izing topildi dediz ku. Men elektr simi degan so'zni ishlatganim yo'q. Tergov surishtiruv jarayoni har doim yozib olinadi. Ana uni ko'ryapsizmi, kamera bor. Agar xohlasangiz, shu joyini boshqadan qo'yib eshittirishimiz mumkin. Sarvinoz, bu jinoyatni aynan Mahmud sodir etganini qayerdan bildingiz? Qabristonga borgandim o'shanda, qorovulni so'roq qilgani. O'shanda qorovulni so'roq qilganimdan keyin aylanib yurganimda Mahmudni ko'rib qolgandim, ziyorat qilayotgandi. Avvaliga unga e'tibor bermadim. Xo'sh, keyin Abduvali esingizdami siz bilan Naim Komilovni qo'shnilarini so'roq qilgani bo'lgandi. Ha, esimda. O'shanda Zafar Ochilovni uyiga kirgandik, esingizdami? Ha. Gaplashib turganimizda Mahmud kirib kelgandi. O'shanda uni Zafar Ochilovni asrab olgan o'g'liligini bilgandim. Esingizdami? Ha, biz borganimizda u kino disklarini yig'ishtirayotgan edi. Men bir kino diskini ko'rib qoldim. G'aroy bo'ladigan film bo'lardi, esingizdami? Unda ikkita bosqinchi bir bolani o'g'irlab ketishadi-da, uni ota-onasidan pul talab qilishadi. Allah rahmatiga olsin jiyanimni.
Ahmet aka. Şu yan var iken peşonamızda. İloç kanca. Aka geçireyim. Sizden kumar sıra gelmesi için. Sarvinoz xon. Lekin bu ko'rganlaringiz uni jinoyatchi deb topish uchun yetarli asos bo'lmasdi-da. To'g'rimi? To'g'ri. Uni aybini isbotlaydigan hech qanday dalilim ham yo'q edi. Faqat uni fotostudiyada ishlashini bilardim xolos. Shuning uchun ekspertimiz Sherzod akani fotostudiyaga jo'natdim. Ana o'shanda hammasi ayon bo'ldi. Men Mahmudni suratga olgan rasmlarida g'alatiroq bir holatni kuzatdim. Unda pedofiliya alomatlari bor edi. Nima? Pedofiliya? Mahmudning tog'asi Zafar Ochilov jiyani uni oilasini boqishini aytgandi. Men esa uni qo'shnilardan surishtirganimda Mahmudning tog'asi uni tasdiq ostida katta qilganini aytishgandi. Yo'qot deganmidim? Yo'qot deganmanmi? Ha. Nega yana ko'ryapman? Mana shu kuchukni umriga o'zing zomin bo'lding. Tushundingmi? Opke. To'g'ri iltimos qilaman. To'g'ri. Opke. To'g'ri. Meni chiqarma. Tog'a, iltimos, itimni qo'yib yuboring. Tog'ajon. Qani o'rgatma. Tushundingmi? Tog'a. Tushundingmi? Aql o'rgatma menga. Tog'ajon, iltimos, itimni qo'yib yuboring. Hamma ishlaringizni qilaman. Tog'a. Padaringa lanat. Ol mana buni. Dur. İtingi azat tutuyapsan mı? İşte yine kızayım bu meydim bana uyakka çıkıp. Hayvan tota dedim senge. Keyin yana bir narsa meni qiziqtirdi. O'z umuman fotosuratchilar qancha oylik oladi? Mahmudni 3 hafta oldin 1800 AQSh dollariga yangi fotoapparatni qarzga olganini aniqladim. Assalomu alaykum. Ya, assalomu alaykum. Kelay aka. Menga sizning tavsiyangiz, ma'lum, rasmga tushgan. Bo'ldi, qaraqa, ushga to'g'ri yo'q, bemin sichas niyat. Bir rasmga qanaq bo'lar ekan deb ingani keldim. Qanaqa fotoapparat qalasiz? На КГМ? Аппарат, скажите, снимает качественно? Есть, дура, аппарат. Рекорд собрал один? Бей, молодец.
mi? İli bravo ki. Uzun mu ki? Farz ki aldım mı? Her bir pulunu veremem de. Şuna kakim mat aparat niyam. Kars gelin etkiler bu arkam da. Bir gene mesle ki uzun mu taş? Mecanım ki buna aparat. Onu bir mokçu var. Miyem şun da yarasın da tuşuru balsam ola değil mi? Ola da buna değil mi? Yakşi yakşi rahmat. Çünkü zor aparat ikan. Çok interesli. Şuna kastudi arkalı çutça pul tapasız mı? Kaytar Allah'sız mı şıkılı? Erdiğin değil kolum bir pul çeşedi gel. Bura onu verer bariydi. Şunu alsam, beymalar beymalar ama. Vallahi siz düşürken dersin var mı? Ha. Karayış olsun. Mahmud erteğinden kolumge pul çüş gerek deyip aynen oşa 10 bin dolarge şamaklıgen. Bu meni çün nabbatagi dalil edi. Yaxshi. Undan tashqari Mahmud Yoqubovni muqaddam o'g'irlik jinoyati sodir etib sudlanganini aniqladim. Hamda qo'shnilarini birini uydan 2 qo'yni olib chiqib ketganligi, yana birini uydan 300 AQSh dollari hamda 2 million so'mni o'g'irlaganini aniqladik. Tushunarli. Qoyil. Demak, kalavan uchini topayotgandek ko'rinyapsiz. O'z keyinchi? Qolaversa, qabriston qorovulini so'roq qilganim sizdami? Ha, ismda. U bu bolani tez-tez qabristonda uchratib turganini aytgandi. Ota-onasini ziyorat qilishga kelgan yetim bola deb unga rahmi kelganini aytgandi, esingizdami? Men esa uni mahallasiga borib surishtirganimda, uni otasi boshqa qishloqda ko'milganini aniqladim va umuman bu qabristonga uning hech qanday aloqasi yo'q ekan. Yaxshi, stajyor. Seni ishga olib adashmabmiz. Yordaming tegyapti. Naimni men o'ldirmoqchimasdim. Tinmay yig'layverib asabimni buzib yubordi. Keyin meni turtib qochib ketmoqchi ham bo'ldi. Yerke ve kokrayı gördüm. Son elektr simi bilan bo'ynidan bo'g'ib o'ldirdim. Agar Naim qochib ketishga urinmaganda uni o'ldirmasdim. Qo'rqqanimdan qopga solib oqar suvga tashlab yubordim. Olgan bola uchun pul talab qilishdan maqsad nima edi? Uydagilari uni tirik deb o'ylashsin deb xat yozdim. Nima sababdan Farruh G'afurovning o'g'lini o'g'irlab, uni akasiga xat yozding? Farruh akada pul yo'qligini bilardim. Lekin Yorqin aka jiyani uchun pul bersa kerak deb o'yladim. Xo'p. Nega unda shu oyning 9-chi kuni qabristonga bormading? Qabriston atrofi o'rab olingan ekanini Rasuldan eshitdim. Menga qara, endi sen meni savollarimga javob berasan. Mahalladoshing Umid Murodxo'jayevning pullari aynan sandiqda turganini qayerdan bilding? Endi mahallada sodir etilgan hamma jinoyatlarni meni bo'ynimga qo'ymoqchimisiz? Nega endi? Umid Murodxo'jayevning uyiga tez-tez borib turganingni xonadon egalari tasdiqlashgan. Nazarımda tan olishdan boshqa ilojing qolmadi. Men juda ko'p xato qildim. Menga pul kerakligi uchun shu ishni qilishga majbur bo'ldim. Pul nimaga kerak edi? 1800 AQSh dollariga olingan fotoapparatni qarzini to'lash uchunmi? Buni ham bilasizlarmi? Ishim shunaqa. Chalg'ima, davom et. Keyin nima bo'ldi? Qamalib chiqqanimdan keyin ish topa olmadim. İjaraga fotoapparat olib suratkashlik qildim.
daromadim ijara puldan ortmasdi. Keyin agar o'zim sifatli fotoapparat olsam, bemalol to'ylarga chiqishim mumkinligi, undan tashqari studiyada fotosessiya qilib pul topishim mumkinligini o'ylab fotoapparat oldim qarzga. Fotoapparat egasi bo'lsa, pulni so'rab qo'ymadi. Keyin mahalladagi barcha qo'shnilarimizni oilaviy sharoitini o'rgana boshladim. Deyarli ko'pchilikning uyiga kirib chiqqanman. Kimni qanaqa yashashini, nima ish qilishini bilardim. Umid aka tug'ilgan kunini uyda nishonlaganda tog'am bilan borgandik. Mahmud! Mahmud! O'shanda mehmonxonasi boshqa xonalarga qaraganda alohida joylashganiga e'tibor berdim. Yedik, ichdik. Umid aka maslikda pullarni qayerda saqlashini aytib qo'ydi. Shu payt, shu tunda hamma uxlab yotganida devordan oshib tushib uyga kirdim. Keyin Murod akanikiga kirdim. Ikkita qo'yni so'yib olib chiqib ketdim. Nega qo'ylarni so'yib olib chiqib ketding? Tirik olib chiqib ketsang bo'lmasmidi? Tirik qo'ydan ko'ra so'yilgan qo'yni olib chiqib ketish osonroq.